Tasavvur qiling, siz haqiqatda ochiq qalb bilan "Ya Alloh, meni hidoyatga boshlagin, to'g'ri yo'lga boshlagin shunday fitna kunlarida. Meni adashtirib qo'ymagin" deb mana shunday duo qilsangiz, Alloh sizni adashtiradi. Nimaga bo'lmasa ihdinas siratal mustaqim deb har namozni o'qiysiz. Nimaga eng katta mag'zi o'zi oyatning oxirida kelyapti. Hammamizga ma'lum, haqiqiy bir narsalarning mag'zi uni oxirida bo'ladi. Xulosa qilib aytiladi. Hukmlarni masalan oxirida mag'zini aytadi sizga xulosasini. Ya'ni buni Fotiha surasida juda ko'p ahkomlar bor. Ko'p ama qissalar bo'lsin, fiqhiy qoidalar bo'lsin yoki aqidaviy masallar bo'lsin, hammasini chiqarsa bo'ladi bu Qur'on. Mana shu Fotiha surasida. Va Fotiha surasining oxirida ya'ni ihdinas siratal mustaqim, bizni to'g'ri yo'lga boshlagin deb har bir kishi o'qiydi mana shu narsani. Demak, bu biz uchun eng zarur narsa. Ibn Qoyyim rahmohulloh aytganlardek, eng katta karomat istiqomatda turishlik. Eng katta karomat mo'jiza o'zi to'g'ri yurishlik. Mana shunday to'g'ri yurib, har xil to'fonlardan eson-omon o'tib, musulmon bo'lib o'tib keta olishlik. Qarang, sahobalarning davriga qarang, undan keyin kelgan davrlarga qarang, hammasida riddaga ketganlar bo'lgan, hidoyatda yurganlar bo'lgan va boshida ma'siyat yurib keyin hidoyatga ergashganlar bo'lgan. Bu bunda katta ibratlar bor. Insonlar bir shayxlarning kitobini o'qib ajablanib, la ilaha illalloh takbirlarini aytadi. Shu shunday voqealar bo'lgan ekan deydi. Yo'q, bugungi kunimizda ham shu voqealar bo'lyapti. Faqat uni ochiq ko'z bilan ko'ra olishimiz kerak. Bugungi kunimizda ham o'sha voqealar bo'lyapti, birodarlar. O'sha qissalar takrorlanyapti. Zolimlarning qissalari, haqqa ergashganlarning, botilga ergashganlarning qissalari takrorlanadi qiyomatgacha. Ajib qissalar bo'lyapti. Buni ko'rishligimiz kerak, faqat ko'rishlik uchun ochiq qalb bo'lishi kerak. Qalb ko'zi ochilishi kerak. Qalbdagi aql ochilishi kerak. Uning uchun biz nima hayotga ibrat ko'zi bilan qarashligimiz kerak.